Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq. Mana bugungi bizning ijodiy manzilimiz Sarbon Tantanlar saroyi. Bizni kuzatishda davom eting. Biz bilan qoling, eksklyuziv lavhalarni albatta sizlar bilan ulashib boramiz. یک دو سه چهار. One, two, three, four. یک دو سه چهار. Kelin-kuyovlarimiz uchun tayyorlangan to'y ko'shki. Hamda kelin-kuyovlarimiz uchun tayyorlangan tort shirinligimiz. Bir necha daqiqalardan so'ng albatta kelin-kuyovlarimiz mana shu fayzli koshonaning chiroyli yo'laklaridan qadam ranjida alab keladilar. Bugungi oqshomimiz uchun tashrif buyuruvchi hurmatli mehmonlarimiz uchun tayyorlangan to'y dasturxoni. Albatta mana shu yerda turgan jamiki noz ne'matlar atigi stoliga 230 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. خلل خمار دارد. یک دو سه چهار. One, two, three, four. Sarbon Tantanlar saroyida albatta to'y o'tkazmoqchimisiz? To'y o'tkazmoqchi bo'lsangiz, xonadon sohibi sohiblari yaqinroq kelamizda va bugungi oqshomimizni ko'tarinki ruhda nishonlashda bizga yaqindan yordam beruvchi o'z ishining mohirlari tomon yuzlanamiz. Albatta, patkulish tarzda gaplashmoqchi bo'lsangiz, bunga nimalar kiradi? San'at ahli, doribozlarimiz, video xizmatimiz hamda kaminay kamtarin xizmatingizda bo'lamiz. خلل خمار دارد، خلل خال دارد، خلل خمار.